Erkek. Vah! Vah! Hop, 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 hopa. Ah! Uy, uylo. Kunlarni beri kim qo'ygan? Vah, bugun maza qilib bir futbol ko'ramizda. Olg'a, O'zbekiston! Ishlamaydi. Bobomurod, chop, antenani bura. Ay, televizor ham, antena ham mana shu yerimga keldi mana. Hayma. Bo'ldimi? Yo'q, bo'lmadi. Sharqqa qarab bura, sharqqa. Ha? U qaysi taraf edi endi u? Zarba yo'llanadi. Bor, bor, antenani bura. Yo'q, og'zingni, Sadullo. Ya, jo'ga sen deb televizoring. Mana sanga. Gol! Olg'a, O'zbekiston! Opam, ana shu televizorga olaman. Xo'p bo'ladi, hurmatli mijoz, bizda 8, 9 hamda 10 iyun sanalarida 0012 aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Bu aksiya doirasida barcha televizorlarimizni hamda mebellarimizni 12 oyga o'z narxini bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, shu kunlari ishonch do'konlaridagi 1 gramm tilla narxi 1 million 100 ming so'm bo'ladi. Ух, Dani, sevaman shu ishonchni man. Давай, qo'paning bitta televizor, tillo, millo, ana микроволновка ham bering bitta. Let's get it.